rey bredbery raketa anchadan beri fiorello badoni zimziyo samoga parvoz qilgan raketalar ovozidan kechalarini bedor o'tkazadi shirin tushlar og'ushida yotgan sevimli rafiqasini uyg'otmay sekin tashqariga chiqadiyu bir necha soniyaga bo'lsa ham daryo bo'yidagi kichik uydan taralayotgan ovqat hididan ozod bo'lgisi keladi shu bir lahzalik sukutda u o'zini erkin qo'yib fazoga ko'tarilishni raketalarga ergashishni juda juda xohlaydi hozir ham bir muddat havodagi uchqunlarni tomosha qilgancha serrayib turib qoldi ana raketalarning biri marsga biri veneraga yana biri esa saturn tomonga qarab yo'l olmoqda ha badoni nima gap bu ovozdan uning xayollari bo'lindi sutdek oppoq kechada sokin daryo bo'yida bir chol ham raketalarni tomosha qilib o'tirardi bramante sizmisiz har tunda tashqariga chiqasan abadoni chol boshini qimirlatib so'radi ha faqat toza havo uchun shunaqami men esa raketalarni o'zimdan ham ortiq ko'raman deya so'zlay boshladi bramante bu ishtiyoq bolaligimda boshlangan 80 yil oldin u paytda hali bir yoshga ham to'lmagandim men baribir koinotga uchaman badoni xayolidagisini dangal aytdi qo'ydi yo'q keskin inkor qildi chol sen hech qachon ucholmaysan bu boylarning dunyosi u o'ychan qiyofada davom etdi bolaligimda olovli shiorlarni ko'rganman kelajak dunyosi fan qulaylik va hammasi uchun yangi imkoniyatlar ha sakson yili kelajak esa endi boshlanyapti biz raketada uchamizmi yo'q biz ham ota bobolarimizga o'xshab kulbalarda yashab o'tib ketamiz balki o'g'illarim uchar dedi badoni shashtidan tushgisi kelmay buning ham iloji yo'q bu faqat puldorlarning orzusi badoni o'yga cho'mdi 6 yil ichida uchishga as qotar deb 3000 dollar yig'ib qo'ygandim bir oydan beri tinchim yo'q bugun esa qarorim qat'iy biz albatta marsga uchamiz tentak kinoyali kuldi bromante kim uchadi senmi agar ketsang xotining seni yomon ko'rib qoladi oilangdan ajab qolasan xotining bu yerda ich etini yeb o'tishini xohlaysanmi yo'q yo'q bolalaringchi ularning xotirasida marsga uchib ketgan ota muhrlanib qolmaydimi qanday bema'ni orzu farzandlaring butun umr raketani o'ylab yurishadi tunlari uxlasha olmaydi. ularni ham o'zingga o'xshab notinch qilmoqchimisan ogohlantirib qo'yay bu maqsadingdan qayt ularga kambag'alligingni bildirib qo'yma osmondagi orzularga qarab orzu qilishdan ko'ra hayotga real boqishni o'rgan lekin faraz qil o'rningga xotining uchdi o'zingni qanday his qilasan go'yoki u hamma narsani ko'rdiyu sen esa yo'q bu senga yoqadimi yo'q boddoni yaxshisi o'zingga kerakli bo'lgan mashinani sotib ol va orzularingni kasbing bilan bog'lab tirikchiligingni qilaver chol jimib qoldi chamasi u raketani o'ylab sokin daryoga orzulari bilan g'arq bo'ldi xayrli tun jimlikni badonining ovozi buzdi yaxshi yotib tur dedi ikkinchi ovoz kumush rangli to'st kumush rangli to'stirda chiyillayotgan ikki bo'lak non badonini uxlashga qo'ymasdi o'zi shunda ham kechasi bilan mujja qoqqani yo'q bu ham yetmagandek bolalar uyni boshiga ko'tara yozdi hammayoq qiy chuv ota nigohini bir nuqtaga qadagancha cholning gaplarini esladi u to'g'ri aytgandi samoga uchib nima ham qilardi unda ter to'kib shuncha pulni nima uchun yig'di fiorello nonushta işte tayyor rafiqasi mariya uning xayolini bo'ldi işte ham yo'q dedi badoni bolalar yana shovqin ko'tarishdi uch o'g'il o'yinchoq raketani talashyapti. ikki qiz esa mars venera va neptunda yashovchi o'zga sayyoraliklar 12 barmoqli hamda uch ko'zli sariq manikenlarni tashish bilan ovora venera raketasini ko'rdim deya hayqirdi paolo u uchib ketdi vush vishilladi antonella bolalar qichqirdi badoni quloqlarini qo'llari bilan berkitib hamma jim bo'lib qoldi chunki ularga otasi kamdan kam baqirardi hamma eshitsin dedi u diqqatini jamlab menda marsga uchish uchun faqat bir kishiga yetadigan pul bor hamma hayqirib yubordi eshitdinglarmi faqat bir kishi uchun lekin kim men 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 shovqin solishdi bolalar sen dedi mariya eriga qarab yo'q sen javob qaytardi badoni oraga sukunat cho'kdi bolalar ham jimib qolishdi Lorenzo borsin u to'ng'ichimiz balki meriamna uchar chunki qiz bola nimalar ko'rishingni tasavvur qilyapsanmi mariyaning eriga qadalgan ko'zlari qandaydir begonadek tuyuldi va ovozi ham titrab chiqdi baliqsimon meteoritlar koinot oy u tomonga qaytib kela oladigan odamgina borishi kerak shuning uchun sen bor bema'nilik sen ham uchishing mumkin badonining ovozi keskin eshitildi yana o'sha jimjitlik topdim deya baqirib yubordi u va supurgini olib har xil o'lchamda cho'plar sindirdi eng kichkina cho'p kimniki bo'lsa o'sha boradi u mushti orasiga cho'plarni qo'ydi tanlanglar galma galdan hamma cho'p torta boshladi uzun cho'p uzun menga ham uzun bolalarning navbati tugadi ikkita cho'p qoldi badoni yuragida yana og'riq sezdi endi mariyaning navbati Мария ҳам tortdi kichkina cho'p eh xo'rsindi lorenzo oyim marsga boradi badoni kulishga harakat qildi tabriklaymiz bugun senga chipta sotib olaman shoshma fiorella keyingi hafta parvoz qilasan mariya zo'rma zo'raki kulayotgan ammo juda ham g'amgin qora ko'zlarga achinib ketdi cho'pni eriga qaytarib berdi men marsga olmayman. nimaga farzand kutyapman nima xotini nigohini chetga oldi shu holimda sayohatga bora olmayman. badoni hayron qoldi rostdanmi qur'ani qaytadan tashla nega oldinroq aytmading yodimdan ko'tarilibdi mariya mariya deya pichirladi u suyuklisining yuzini silab keyin bolalarga qaradi qani boshidan boshlaymiz Paolo darrov kichkina cho'pni tortib oldi men marsga boraman xursandligidan gir aylandi rahmat dada boshqalarning unga hasadi keldi u yer sassiq bo'ladi paolo Paolo raqsdan to'xtab hammaga bir bir qarab chiqdi endi borsam bo'ladimi ha qaytib kelganimda ham meni yaxshi ko'rasizlarmi albatta paulo qo'lidagi cho'pga achinish bilan tikildi keyin boshini sarak sarak qilib cho'pni uloqtirdi yo'q borolmayman maktab boshlanyapti qayta tortinglar biroq hech kim tortmadi yana sukunat o'z hukmini o'tkaza boshladi demak hech kim bormaydi dedi larenzo qanday yaxshi jilmaydi mariya badoni esa o'yga toldi bramante to'g'ri aytibdi nonushta sovib qolibdi fiorella badoni o'z ustaxonasida ish bilan mashg'ul metalni kesib eritar va maxsus idishlarga quyardi asbob uskunalar anchadan beri ishlatilmagani uchun eskirgan ustaga yangilari darkor edi tushga yaqin bir kishi ustaxonaga kirib keldi hoy badoni senga bir metal olib keldim nima ekan janob metyus raketa kemasi nima senga kerakmasmidi yo'q kerak badoniu bilan qo'l berib so'rashdi albatta bu bir ko'chirma xolos dedi metyus raketa rejasi tuzilayotganda uni oldin alyuminiydan yasab olishadi-ku. uni eritsang ancha muncha foyda qilishing mumkin narxiga 2000 dollar bersang bo'ladi badoni qo'l siltadi menda pul yo'q kechirasan puling bor deb o'ylagandim adashmasam bu haqda sen bilan gaplashgandik menga yangi jihoz kerak shuning uchun pul yig'ib qo'yganman xo'sh xo'sh agar raketangizni sotib olsam uni eritish uchun pul yetmay qoladi chunki алюminиy erituvchi dastgohim o'tgan hafta buzilib qoldi rostdanmi shunday ekan uni sotib olishdan ham foyda yo'q tushunarli badoni ko'zlarini yumdiyu yana o'sha orzulariga ro'baro keldi ko'zini ochib janob metyusga mug'ombirona qaradi hazillashdim bankdan pulimni olib sizga beraman lekin raketani eritolmasang olib keling gapni qisqa qildi badoni mayli sen nima desang shu bugun kechqurun bo'ladimi bugunmi ha mayli raketali bo'lishni juda juda xohlayman oy oymo'ma yorug'ida kumush rangli raketa va qor bilan tik turibdi badoni ancha vaqtgacha undan ko'zini uzmadi termulgani sari shu matohga mehri ortaverdi nihoyat uni erkalamoqchi bo'lib mahkam quchib oldi ichidagi bor dardini aytmoqchidek mungli nigoh tashladi sen endi menikisan dedi g'amgen ohangda garchi o't olib ucholmasangda ellik yil o'tib zanglab ketsang ham sen menikisan u jonsiz raketadan sado chiqmasada eshikni ochib ichkariga kirarkan yuziga nim tabassum yugurdi bugun sen bilan tunayman shunday deb uchuvchilar o'rindig'iga o'tirdi tutqichni ushlab ko'zlarini yumdiyu og'zini ochmay g'o'ng'illay boshladi g'o'ng'illash kuchayib borgani sari barcha alamlari ichidan chiqib ketayotganday bo'ldi oxiri oh, titrab ketdi kema bir silkindi badoni oldinga otilib tushdi hammayoq jim jitmidi yo quloqlari eshitmay qoldimi buni o'zi ham anglolmadi ko'zlari chaqnab nafas olishi qiyinlashdi u yana g'o'ng'illashda davom etdi bu safar tovushi juda asabiy eshitildi qani o'ch uj, nihoyat u chinqirib yubordi qayerdadir chaqmoq chaqqanday bo'ldi yermi yoki kemami qattiq silkindi ana oy meteorit uning ko'z oldi qorong'ilashdi yana sukunat dag'in o'sha alamli hayqiriq keldi mars ha bu mars u o'lardek charchadi kallasi og'irlashdi bemajolgina o'rindiqqa o'tirdi qimirlashga holi yo'q shu tahlitda picha o'tirgach asta ko'zini ochdi ne ko'z bilan ko'rsinki o'zi hali ham raketa qarshisida qoqqan qoziqdek tik turibdi yonidagi mayda metallarga birqur razm soldi shu payt o'zini o'zi yomon ko'rib ketdi qoni qaynab duch kelgan narsani tepa boshladi uch dedim haromi kema esa jim senga ko'rsatib qo'yaman hali baqirib yubordi badoni osmonda yulduzlar miltirardi atrof sokin oy oymoma tarqatayotgan shula esa butun zaminni oydinlikka burkayotgandek edi go'yo Xolsizlangan badoni ustaxonasidagi mashina -ma motorining chiyildoq tovushidan o'ziga keldi hovli ham kunduzgiday yop yorug' raketa kumush rangda tovlanardi uyidan taralib turgan chiroq nuri badonining jig'iga tegdi yana alamidan baqirdi uchishni o'rgataman senga u nur tushib turgan uyi tomon asabiylashib qadam tashladi yurgani sari negadir kulgisi qistardi uyning orqa eshigi oldiga yetganda o'zini bosib chuqur xo'rsindi va xotinini chaqirdi mariya narsalaringni yig'ishtir marsga ketamiz ki ichkaridan hayrat to'la ovozlar kela boshladi nima Yo'g'i, rostdanmi hamma uzun qisqa bo'lib hovliga yig'ildi ular qarshisida turgan raketaga mahliyo bo'lib qolishgandi sekin asta raketaning maketligi ayon bo'ldi mariya badoniga yuzlandi nima qilib qo'yding pullarimizni shunga sovurdingmi u axir uchmaydi ku uchadi dedi badoni qat'iy turib kema falon pul turadi senda shuncha pul bormi biz mana shu raketada uchamiz endi hamma uyga bir ikki joyga qo'ng'iroq qilishim kerak ertaga jo'naymiz faqat hech kimga aytmanglar bu sir tushunarlimi bolalar raketadan uzoqlashishni istamagandek uyga kirib ketishdi otasi derazadan mo'ralab turgan umidvor chehralarni ko'rib ko'ngli bo'shab ketdi mariya esa joydan qimirlamay sen oilamizni barbod qilmoqchimisan dedi pullarimiz shu arzimagan temir tersak uchun yig'ilganmidi menga ishon mariya indamay ters burilib ketdi e xudo o'zing qo'lla badoni shunday deb ishga kirishdi yarim tun deganda yuk mashinalari yetib keldi yuklar tushirildi hisob kitoblardan charchagan badoni bir jilmayib yana ishga bel bog'ladi nimalarnidir qirqdi yopishtirdi iloji boricha shovqin ko'tarmaslikka urindi nihoyat raketaga to'qqizta eski avtomobil motorini qo'ydi va yashirin mehnati bilinib qolmasligi uchun u yerni yopib tashladi tongga yaqin oshxonaga xursand kayfiyatda kirib keldi mariya nonushta tayyormi xotini indamadi kech kirgach endigina uyqudan turgan badoni bolalarini chaqirdi bolalar vaqt bo'ldi ketamiz hech qanday sado chiqmadi ularni shkafga qamab qo'ydim dedi mariya nimalar deyapsan sen bu raketangda ularni o'ldirmoqchimisan arzimagan ikki ming dollar uchun qanday raketa sotib olish mumkin faqat eng yomonini menga qara mariya badoni vaziyatni tushuntirmoqchi bo'ldi buning portlab ketadi qolaversa sen uchuvchi ham emassan buning ahamiyati yo'q erning jahli chiqdi men bu kemada ucha olaman chunki uni tuzatdim aqldan ozibsan mariya boshqa qarshilik qilolmadi shkafning kaliti qayerda mana deya xotini qo'lidagi kalitni ko'rsatdi badoni kalitni oldi ularni o'ldirasan ojiz ovoz keldi uning ortidan yo'q ha, -ha buni sezib turibman badoni rafiqasining qarshisiga keldi sen ham biz bilan ketasan yo'q men shu yerda qolaman mayli keyin hammasini tushunib olasan u sevgilisiga qarab bir jilmaydida borib shkafni ochdi qani bolalar dadangiz bilan boringlar xayr oyi ko'rishguncha deya javob qaytarishdi bolalar mariya esa ularni oshxona derazasidan turib kuzatib qoldi raketa eshigi oldiga yetishgach ota farzandlariga yuzlandi bolalarim bu tezkor raketa faqat qisqa vaqtgagina ucha oladi u yoqdan qaytgach sizlar maktabga men esa o'z ishimga ketaman asta eshikni ochdiyu bir nima esdan chiqqanday yana mo'ltiragan ko'zlarga qaradi yana bir martalik safarga yaraydi xolos boshqa ucholmaydi bu hayotingizdagi birinchi va so'nggi sayohat bo'ladi shuning uchun ko'zlaringizni kattaroq ochinglar xo'p dada vujudingiz quloqqa aylansin raketa isini hidlanglar his qiling va eslab qoling keyin nimalar bo'lganini aytib berasizlar xo'p bo'ladi hamma bir varakayga javob berdi kema ichi to'xtab qolgan soatdek jimjit edi jajji uchuvchilar xavfsizlik kamarlarini taqishgach havo probkasining pishillagan ovozi eshitildi hamma tayyormi tayyor unda ketdik badoni barcha tugmalarni harakatga keltirdi raketa o't olib qattiq silkindi bolalar o'zlarida yo'q xursand belidan charm xaltaga solingan kichkina uchuvchilar o'tirgan joyida raqsga tusha ketishdi birozdan so'ng esa qiy chuv qilishga tushishdi biz uchyapmiz qara uchyapmiz ana oy mo'ma ko'rindi haqiqatdan oy ko'rindi uchib yurgan meteoritlar paydo bo'ldi bolalar toqat qilolmay raketa darchasidan fazoga boqishdi ana yer ana mars badoni sifерблat yordamida tashqarida olov hosil qildi shu payt mitta fazogirlar xuddi pilla ichidagi kapalakka o'xshab havoda muallaq qolishdi yaxshi pichirladi badoni u kuzatuv xonasida turib uzoq vaqt bolakaylarni tomosha qildi keyin havo probkasining eshigi yoniga keldi eshikni ochib hovliga chiqib ketmoqchi bo'ldi lekin o'ylab qoldi shirin orzularini yo'qqa chiqarsinmi xursandchilikning beliga tepsinmi yo'q badonining yuziga tabassum yugurdi bularning bari ustaxonaning o'rtasidagi uydirmaku hech narsasi o'zgarmagan o'sha ustaxona o'sha darvoza daryo bo'yidagi o'sha kichkina uy chirog'i yoqiq oshxona daryo ham odatdagi dengiziga quyilib turibdi de. hammasi o'sha o'sha birdan uning ko'zi mariyaga tushdi oshxona derazasidan ularni kuzatib turardi u suyukli rafiqasiga qarab qo'l silkidi mariya buni yo ko'rdi yo ko'rmadi balki u ham qo'lini ko'targandir jilmayib ham qo'ygandir quyosh jilmayib chiqqan paytda badoni kema markaziga qaytdi jimjitlik hamma uxlab qolibdi u og'ir tin oldi o'rindiqqa o'tirib belidan kamar o'tkazdi va sekin ko'zlarini yumdi ichida chin dildan duo qildi Ilohim, shu olti kun ichida kashfiyotimga putur yetmasin fazo harakatda bo'lsin mars va uning yo'ldoshlari ham aylanaversin rangin dunyoning aybi ochilib qolmasin uchala tomon ham omon bo'lsin yashirin ko'zgu va ekranlar siri fosh bo'lmasin fazo vaqti bilan shu olti kun tezroq o'tsin u ko'zini ochdi qizil mars kemaga yaqinlashib qolibdi bolalar shovqin ko'tarishdi ota marsga yaqinroqdan nazar soldi hech qanday nuqson sezmagach ko'ngli taskin topdi yettinchi kuni kechga yaqin raketa silkinishdan to'xtadi uyga keldik dedi badoni bolalar eshikdan otilib chiqib oshxona tomon yugurib ketishdi dunyoda ulardan baxtli inson yo'q edi balki ular haqiqatni bilishgandir ehtimol dadasining sehrli sayohatini payqashgandir agar shunday bo'lsa ham endi hech narsa deyishmadi ularning boshi osmonda sizlarga ovqat tayyorlab turibman deya mariya ularga peshvoz chiqdi oyi oyi siz ham borishingiz kerak marsni meteoritni hamma narsani ko'rardingiz xo'p ho'p yotar paytda uch o'g'il va ikki qiz mehribon otasining qoshiga to'planishdi dada biz sizga rahmat aytmoqchimiz hechqisi yo'q arzimaydi biz buni hech qachon unutmaymiz hech qachon tun yarmidan og'ganda badoni asta ko'zlarini ochdi o'ziga anchadan beri tikilib turgan nigohni sezgandi uzoq vaqt bir biriga termulib yotishgach oxiri mariya uning yuzi va peshonasidan o'pdi bu nima uchun so'radi badoni shivirlab sen dunyodagi eng yaxshi otasan nima uchun buni o'zim ko'rdim tushunarli mariya yonboshlab yotdi va erining qo'llarini ushlagancha ko'zlarini yumdi bu sayohat senga yoqdimi ha balki meni ham biror kun olib chiqarsan nima deding o'ylab ko'ramiz rahmat yaxshi tushlar ko'r sen ham yaxshi dam ol dedi Fiorello batoni sokin tin olib tamom ingliz tilidan boburnabi tarjimasi madina musayeva o'qidi